xayrlashganimizga yarim soat bo'lgan bo'lsa ham, hali ham yonyapman. Toba, yonyapman deganimga tutun hidi kelyapti. Nima? Oy jinni, yonyapman dedim. Chekayotganim yo'q. Oy. Ozosh. Rostdan ham yonyapti. Oy. Hay! Yordam beringlar, binomiz yonyapti. Kim bor? Oy, Ozosh ana yonganda nimani chaqiradi, kimni chaqirardi? Ha, pajarniga qo'ng'iroq qil. Qo'ng'iroq qil, tezroq kelsin. A? Men qo'ng'iroq qila olmayman. Telefonim Zaynutku. Yordam beringlar. Hay, kim bor? Yonyapmiz. Yonyapmiz, kim bor? Yordam beringlar. O't o'chirish masalamiz yo'q ekan. Shuning uchun suv bilan o'chirdik. Buni sezdim. O'zi o't nimadan chiqibdi? Mana nima sababdan. Nima bu o'zi? Stol lampasining kabeli. Oy, shu lampani men sizga Vatan himoyachilar kunida sovg'a qilgandim. Bu nima? Lampani kabelimi? Nima bu? Arzon va sifatsiz. Oylikka yarasha. Alo, assalomu alaykum. Usmon Po'latovich, Sevaraxon sizni so'rayaptilar. Alo, assalomu alaykum. Eshitaman, Sevaraxon. Ha. Yo'q, ofisga kelmay qo'yavering. Men sizni uyimga taklif etaman. Yo'q, hammasi yaxshi. Bu yangi yo'nalish. Ha. Men sizni uyimda kutaman. Men uydaman. Hoy, Usmon Po'latovich, men nima qilay? Bizchi? Qizlar. Ha dada, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yong'in chiqdimi? Yo, Xudo saqlasin. Yong'in chiqqani yo'q. Sizlardan bir iltimosim bor, iltimos. Mana shu xonani bir necha daqiqaga bo'shatib tursangiz, meni o'ta muhim uchrashuvim bor. Shu yerdami? Ha, shu yerda. Mijozlaringiz ko'pligidan ishxonangizga sig'ishmayaptimi? Yo'q. Gap unda emas, qizlarim. Bu o'ta muhim uchrashuv bo'ladi. Ayol kishi keladi, qizlar, sizlardan iltimos. Yodingizdami, men bir ayol haqida sizlarga gapirib bergan edim. Mana shu ayol o'ta boy tadbirkorga turmushga chiqib, san'atdan ketishga majbur bo'lgan. Sevaraman. Qoyil, u bilan tanishish zo'r imkoniyati-ku. Balki u ham meni biror bir rejissorga tavsiya qilarmidi? Hech qanaqa uchrashuv bo'lmaydi, qizlar. Nimaga qovog'ingizni darhol uyib olasizlar, qizlar? Men sizlardan so'nggi bor bunday iltimosni qachon so'ragan edim? Bugun ertalab. Qizlar, men ishga kech qolyapman. Iltimos, idishlarni to'g'izlab yuvib qo'ying, tushunarlimi? Mayli, ko'rishguncha men ketdim. Degandingiz. Sizlar bo'lsangiz, odatiy tarzda oshxonada hamma idish tovoqni yuvmasdan shunday tashlab ketgansiz. To'g'rimi? Ha, shunday. Chunki biz ham maktabga kech qolyotdik. Kelinglar qizlar, shu xonani bo'shatib turaylik. Voy, o'zimni aqlli qizim. Katta rahmat senga. Faqat qizlar, eshikni ortidan gap poylash kerak emas. Bo'lmasam sizlar ham faqirib biroq gapiringlar. Eshitilmayapti.
Agar mijozlarni uyga taklif qilgan bo'lsalar, nima qildi? Axir mijozlar ham shifokorlarni o'z uyiga taklif qiladi-ku, to'g'rimi? Ha, boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. Ayollarni bekor uyga chaqirishmaydi. Ular orasida nimadir gap bor. Aniqlash kerak. Tekshirish kerak. Bir marta ularni ko'rsak edi. To'xtanglar. Dadam bizga ularga bezovta qilmasligimizni aytgandilar. Uyga taklif qilgan bo'lsalar, nima qildi? Sevara opa, chiroyli, mashhur, go'zal ayollar. Yuringlar, ularni ko'ramiz. Qizlaringiz ko'rinmaydi? Ha, qizlarimmi? Ular juda band. Dars qilishayapti, dars. Biron gap bo'ldimi? Yoki atrimi hidi yoqmayaptimi? Yo'q, yo'q, xijolat bo'lmang. Chap qo'limni shunchaki qizdirib turibman. Chap qo'limda ham yozib qolishim mumkin. Siz chap qo'lingiz bilan yozasizmi? Ha, ha, chap qo'lim bilan ham yozaman. O'ng qo'lim bilan ham yozib turaman. Charchagandan keyin chap qo'limga darhol o'tib ketaman. Ha, mavzuga qaytsak, Sevaraxon. Siz hali ham eringizni farzandlik bo'lishga ko'ndira olmagansiz, shunday? Salom. Men oshxonaga suv ichgani keldim. Assalomu alaykum dada. Men oshxonaga suv ichgani. Qayerga? Oshxonaga. Suv ichgani. Ha. Bora qol. Siz xohlayapsiz farzandli bo'lishni. Assalomu alaykum. Oshxonaga. Suv ichgani. Ha. Bora. Umuman olganda siz Assalomu alaykum. Oshxonagami? Ha. Suv ichgani? Choy ichgani? Unda nima uchun? Bora. Umuman olganda, Sevaraxon, siz bilan eringizni o'rtangizdagi muvozanatni ushlab turish uchun albatta farzand kerak bo'ladi va biz uzr kechirasiz. Kechirasiz. Labi. Ha, men. Qayerdan? Sug'urta kompaniyasidan. Ayting, biroz kutib turishsin. 2 soatlarda yetib boraman. Nima? Juda ham zar ekan. Juda yaxshi. Hozir yetib boraman. Sevaraxon. Uzr. Meni manzur tutasiz. Meni zudlik bilan ishxonaga chaqirib qolishdi. Aqida. Sen Sevara xolang bilan o'tira turasan. Yaxshi qiz bo'lib o'tira turasan. Tushunarlimi? Opalaring ham aqlli qiz bo'lib o'tirasan. Xo'p, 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 xo'p. Bizning xonadonimizda aks sado mana shunday eshitiladi. Aqlli qiz bo'lib o'tiramiz. Sevara xon, meni manzur tutasiz. Men 10 daqiqada qaytaman. Salom. Siz oyimdan kattamisiz, kichkinamisiz? Oyim necha yoshdalar? Bilmayman. Unda men ham bilmadim. Bu yil maktabga chiqasanmi? Yo'q, keyingi yil. Kechirasiz, singlim sizni savollar bilan charchatib qo'ymadimi? Ha, yo'q. Siz rostdan ham hamma san'atkorlarni ko'rganmisiz? Ko'pchiligini. Muncha zo'r. Rostdan ham kinoda o'ynash uchun. Voy, muncha chiroyli sumkacha. Yangi kolleksiyadanmi?
Bilmadım. Aniq oxirgi kolleksiyadan. Koptugumni ko'rmadinglarmi? Shu qochib ketdi-da. Ana bu yerga dumalab ketdi. Umida, yana amsoqdan qolgan koptuging bilan mehmonni boshini og'ritayapsanmi? Umida, uyning ichida koptug o'ynama. Axir dadamdan shuncha gap eshitgansan. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum. Siz bilan tanishmabmiz-ku? Bu Shohida, men esa Sojida. Men esa Umida. Qaranglar, zo'r multfilm boshlandi. Juda qiziqarli-da. Xolida ta, hozir bizga multfilm qiziqmas. Yeysizmi? Yo'q, yoqmishdi ham. Bermasdim ham. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sug'urta kompaniyasidan sizmi? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, men. Qayerga qo'l qo'yish kerak? Mana, kerakli hujjatlar. Yaxshi. Juda yaxshi. Aha. Juda yaxshi. Altı milyon so'm. Ho, bunga bilasizmi? Qanday remont qilsa bo'ladi? Demak, ko'rsatilgan summaga umuman qarshi emassiz. Qarshi emasman albatta. Bilasizmi, 6 millionga qanday zo'r remont qilsa bo'ladi? Agar xohlasangiz, 7 million. Kelishdik. Juda yaxshi, juda yaxshi. Unda men qachon pulni olsam bo'ladi? Umuman olganda, bu pullarni siz olmaysiz. Sizdan u pullarni biz olamiz. Qanaqasiga sug'urta kompaniyasi pul berish o'rniga mendan pul oladi. Bu umuman xayolga sig'maydigan narsa. Bilasizmi? Men tushunmayapman. Tushunmaysiz ham. Biz siz ishlaydigan ishxonani tagida ishlaymiz. Siz bizning xonamizni dabdalasini chiqardingiz. Suvga bo'ktirdingiz. 7 millionlik remont qilib berasiz. Birinchidan 7 million emas, 6 million. Ikkinchidan men sizga aytsam bunday remontni bilasizmi? 6 millionlik remontni qanday zo'r qilsa bo'ladi? Ha, bo'ladi. Ishonmasangiz yuring, ko'rsataman. Ey. Ofisga o't ketdi. Sug'urta kompaniyasini suv bilan bo'ktirdik. Bunday dabdala, bunday yomon kun bo'lishi mumkinmi o'zi? Kimga qanaqa? Bundan battari ham bo'lishi mumkin. Misol uchun bugun men dutorchi qizlar ansamblida chiqish qilishim kerak. Xonimiz qoldimi? Usmon Po'latovich. Bu ahvolda ko'nglingizga qanday qilib ovqat sig'yapti? Qornim ochib ketdi. Aytingchi, rostdan ham bizning san'atkorlarimiz faqat fonogrammada qo'shiq ayta olishadimi? Bilmayman. Siz bilan gaplashish juda ham qiziqarli. Nimaga sochingiz kalta? Kestirganman. Terlab ketganmisiz? Nimaga meni bu yoqda? Xolingiz bor? Chunki sochingizni kestirgansiz. Choy ichasizmi? Xolida, bor choy damlab kel. Nimaga men? Bu gal Sojidani kelib. Ko'rmayapsanmi, men mehmon bilan gaplashyapman. Men ham mehmon bilan gaplashib o'tira olaman. Sening nimang bilan gaplashish mumkin? Hatto kiyimlaring ham bir xil rangda. Sening esa fikrlaring bir xil. Gapirayotgan gaping kimgadir qiziq deb o'ylaysan. Qarshi bo'lmasangiz, men choy damlab kelaman. Rahmat.
Nimaga unga rahmat deysiz? Axir choy ichishni men sizga taklif qildim-ku. Taklif qilgan bo'lsang, tur, damlab kel. Damlayman ham. Damlab kel. Qizlar, choy qo'yib keldim. Hozir tayyor bo'ladi. Albatta. Tentak! Albatta. Tok! Olmasa. Tentak! Albatta. Albatta. Tentak. Tentak. Albatta. Albatta. Tentak. Albatta. Albatta. Tentak. Yo'q, bu bola qara. Tentak. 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 Alen. Qizlar, qizlar. Tentak. Dadalar ko'rinmaydilar. Balki ularga biron gap bo'lgandir. Dadamga nima bo'lishi mumkin? Dadamni katta qo'rqinchli o'rgimchak yeb ketdi. Dadamga katta qo'rqinchli. Yig'lama shirin qiz. Dadangni o'rgimchak yegani yo'q. Mana hozir unga telefon qilamiz. Tok. Dadangga qo'ng'iroq. Alo. Usmon aka? Yevropa modasiga sharq tendensiyalari kirib borayotganiga munosabatingiz qanday? Choy ichasizmi? Yo'q, rahmat. Albatta. Tentak. Albatta. Tentak. Dadamiz keldilar. Dadamiz. Dadangiz. Usmon aka. Usmon aka. Aytmaganmidim, ular orasida nimadir bor deb. Qari yugurib chiqib ketdi. Tentak. I. Kim? Menmi? Yo'q, u tentak. Tentak. Albatta. Plastik operatsiyadan keyin pasportdagi yoshini ham o'zgartiradigan xonandalar bor deyishadi. Bu rostmi? Kechirasiz, bizda to'zi piyola ham, stakan ham qolmabdi. Shuning uchun choyni kosada olib kelishga majbur bo'ldim. Xolida opa, qachon ishtavolani yuvasiz? Nimaga yana men? Ana bu tentak yuvsin. Chunki u choy ichishni taklif qilgan. Sen albatsan, albatta Xolida. Sen esa tentak. Xoli albatta. Sizler men keldim. Usmon aka. Keldingizmi? Ha, keldim. Meni manzur tutasiz. Qayerda to'xtagan edik? Qaysi joyda? Hozir. Ha, siz hali ham eringizni fikrlarga o'zingizni fikringizni almashtirib, umuman tushunmovchiliklarni keltiradigan vaziyatdan xoli bo'lishingiz kerak. Nima uchun sizning eringiz umuman bolalarni yaxshi ko'rmasligini o'zingizda his qilib, tushunib yetishingiz kerak. Gapimni tushundingizmi? Albatta. Men harakat qilaman. Harakat qilaman. O'lishimni sog'indi kimlar? Ey sinishimni sog'indi kimlar? Ey yonishimni kutganlar ham bor. Ey kuyishimni sog'indi kimlar? Ey yonib ketishimni sog'indi kimlar? Kuyishimni sog'indi kimlar? Unga chiqmaslikni maslahat bermoqchi edim. Bu ustalarning mehnatini
qaysi puliz bilan rozi qilmoqchisiz? Hozircha bilmayman. Hormaylar. Xayrli kun. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelyapsizmi? Balki xonangizga kirib gaplashamiz. Yo'q, yo'q, xonamga hozircha mumkin emas. O'ta bir muhim mijozim bor, u bilan muolaja o'tkazyapmiz. Yangicha psixoterapevt yo'nalishi, ichki his-tuyg'ularni tashqariga chiqarish yo'nalishi. Tushunarli, lekin meni sizda muhim ishim bor. Tushuntiraman, ammo lekin bu ham muhimroq. Shuning uchun sizni taklif eta olmayman. Xonim, balki biroz muddat qahvaxonada bo'lib turarsiz. Kechirib qo'yasiz. Men qahvaxonada bo'lib turish uchun ishlamayapman. Men shu yerda o'tirishim kerak. Tushunarli, bunaqa masalalar odatda shkaf bilan hal qilinadi. Mana bu yerda 100 ta shokoladga yetadigan pul bor. Balki endi chiqib turasiz. Jon deyman. Qo'ymadinglar, qo'ymadinglar. Kofe ichsam icharman. Kechirasiz. Xo'p. Ishim bo'yicha kecha meni xotinim sizni uyingizga borgan ekan. Bu yerda meni hech qanday ishtirokim yo'q. Umuman olganda ayolingiz oraliq masofadan muolajani tinchlaning. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingiz bosing. Siz meni to'g'ri tushuning. To'xtang, to'xtang. Tinchlaning, o'zingiz bosing. Hammasi joyida. Meni umuman aloqam yo'q. Eshiting. Menga bu muolajangiz yoqdi. Bilasizmi? Hech qachon bo'lmagan bir ish. Ya'ni xotinim bilan axiri farzand masalasida bir to'xtamga kela oldik. Shuning uchun men sizga mana shu muolajani davom ettirishingizni aytgani keldim. Biz hozir xotinim meni fikrimga qo'shildi. Bu albatta sizning mehnatingiz samarasi. Bu hozircha avans. Lekin qandoq qilib? Xotinim siznikiga borib turaversin. Ha, qizlaringiz ham uyda bo'lishlari shart. Ular nima qilishlari kerak demoqchimisiz? Kecha nima qilishgan bo'lsa, xuddi shu narsani qilishlari kerak. Oling, marhamat. Yana nimadir demoqchi edim. Aytgancha, biz siz bilan kelishganimizni xotinim bilmay qo'y qolsin, xo'pmi? Kelishdik-a? Kelishdik. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Doktor aka, men bo'ldim. Hozir kiraman. Kiramalik, hisob-kitob qilaylik. Hisob-kitob qilish kerak. Kelishdik-a? Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'p. Uyalmaysizlarmi? Xonadonimizga umuman begona inson kelsa-yu, siz o'zingizni yomon qizlardek tutsangiz. Dada, kiyimingizda tutun hidi kelyapti. Ana sepib qo'ysam, maylimi? Mayli. Men sizlarni bor yo'g'i 10 daqiqaga yolg'iz qoldirdim, qizlarim. 10 daqiqa? Dada, siz uyda 4 soatdan beri yo'q edingiz-ku? Dada, axir biz yomon ish qilmadik-ku. Biz shunchaki ular bilan gaplashib o'tiruvdik. Biz ularni choy bilan mehmon qildik. Biz ular bilan gaplashib o'tirdik. Biz ularni choy bilan mehmon qildik. Qizlarim. Qizlarim. Men sizni
Urushmoqchi emasman. Ammo lekin qizlarim. Men sizlarni umuman tushunmadim. Sizlar meni yonimda bo'lishinglar kerak. Umuman olganda siz yaxshi ish qilmadinglar qizlar. Men ojizman. Bu qo'lingdagi nima aqida? Qara, menga ber. Menga ber. Senga. Xo'sh. Ko'zni yoshlantiruvchi yaz. Qayerda olding buni? Bu yerga qolani sumkalardan chiqib qopti. Varoham bilasizmi? Men siz bilan bugun 10-chi seansimni o'tkazib olishim kerak. Agarda sizga bu seanslarimning foydasi bo'lmayotgan bo'lsa, men yo'nalishimni Usmon Po'latovich, men bugun uyga vaqtliroq ketsam maylimi? Kuchugimni ko'zi yorishi kerak edi. Mumkin sizning ko'zingiz yorish kerakmi yoki kuchugingiz nima? Usmon Po'latovich, menga hali bor kuchugimizni. Shunga ertaroq borib uyga suv po qaynatib kutib turishim kerak. Sevaraxon, hozir bir daqiqa. Shunga ruxsat bersangiz, o'tgan safar velur qimmatbaho kovchikamni ham qurbon qilgandim. Tagiga tashab, shunga bormasam bo'lmaydi, iltimos qilaman. Nima qilay men? Yo'q, siz hech narsa qilmaysiz. Menga ruxsat bering. Men borib itimni ko'z yorib qolaman. Bo'ldi. Ruxsat. Mumkin, ketishingiz mumkin. Voy, rahmat. Sizga ham shunday kuchuklar nasib qilsin. Sevaraxon, bilib turibman, tushunib turibman, sizni eringiz umuman farzandlik bo'lishni xohlamayapti. Ammo lekin siz hozirgi vaziyatdan kelib chiqqan holatda psixoterapiya meni gapimni eshitsin, iltimos, meni gapimga quloq soling. Ochil. Men o'zimni bir g'alati his qilyapman, bilasanmi? Nega? Yomon ishga aralashib qo'ygandek bo'layapman. Sevarani ham aldayapman. Qizlarimni ham bu ishga aralashtirgandekman. Hey, bas qil. Chakagingni yopkinay. Mana bunday qilib yopkin. Menga qara. Boyvachchaning xotini seni qizlaring bilan o'tirgani uchun senga pul to'layaptimi? To'layapti. Buni uchun uni eri ham senga pul beryapti-yu. Xursand bo'lsang-chi. Ochil. Ha. Gap pulda emas. Nima davomasam? Hey. Bas qilsang-chi, hey, baraka topgir, bas qilsang-chi. Bunaqa omad hammaga ham kulib boqavermaydi. Umringda bir marta bo'lsa ham o'zing yaxshilab uddalaydigan ishdan foydalan. Xo'pmi? Nimadan? Nimadan? Bola tug'dirishdan. She. Umida, biz diskotekaga ketyapmiz. Hech bo'lmasa bugun shu matog'ingni tashlab ket. Men seni tashlab ketsam tashlab ketaman, ammo kaptugimni hech qachon tashlab ketmayman. Qizlar, ish qilib biror bir sokin qo'shiq qo'ysin-da, mazza qilib o'ynagan bo'lardim. Bilasanmi? Sen uchun hamma qo'shiqlar sokin. O'tgan safar nima qilganing esimda. Rok qo'shiq qo'yganda ham sen vals ketishganding.
Shohida, sen ham diskotekaga borasanmi? Ha, faqat sizlardan farqli. Men kim bilandir tanish uchun bormayapman. Charchoqlarni ketkazish uchun, asablarni tinchlantirish uchun boryapman. Men yoshim kichkina bo'lgani uchun asablar tinchlantiradigan narsalardan foydalanmayman. Salom qizlarim. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi?